O'zbekistonga 2024-yil yanvar-sentyabr oylarida jami 5.7 million nafar chet el fuqarolari turistik maqsadlarda tashrif buyurgan. Bu haqda statistika agentligi xabar berdi. Bu ko'rsatkich o'tgan yilning mos davri bilan solishtirganda 825.8 ming nafarga oshgan. Statistikaga ko'ra eng ko'p sayyohlar Tojikistondan kelgan, Burundi 6 million nafar. Keyingi o'rinni mos ravishda Qirg'iz Respublikasi egallagan. Mazkur davlatdan Burundi 6 million nafar turist O'zbekistonga tashrif buyurgan. Mamlakatimizga kelgan chet el fuqarolari mamlakatlari bo'yicha quyidagicha taqsimlangan. Qozog'iston Respublikasi 1 million nafar, Rossiya 609.7 ming nafar, Turkmaniston 120.4 ming nafar, Turkiya 84.3 ming nafar, Xitoy 50.4 ming nafar, Hindiston 48.6 ming nafar, Janubiy Koreya 32.6 ming nafar, Italiya 30.3 ming nafar va boshqa davlatlardan 311.9 ming nafar sayyohlar yurtimizga turistik maqsadda kelgan. Ma'lumot uchun 7 oyda 4242.9 ming nafar, 6 oyda esa 3.5 milliondan ortiq chet el fuqarolari turist bo'lib mamlakatimizga tashrif buyurgan.